Diqqat! Shoshilinch tezkor xabar. Fuqarolar uchun hozirgina muhim xabarlar e'lon qilindi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Tezkor yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, videomiz ostida bir dona like va podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. O'zbekistonda 2025-yil 1-iyundan e'tiboran qonunchilikda bir qancha o'zgarishlar amalga oshadi. Yana 3 ta davlat uchun vizasiz rejim joriy etiladi. 2025-yil 1-iyundan Bahrayn qirolligi, Kuvayt davlati va Ummon sultonligi fuqarolari uchun O'zbekiston hududiga kirgan kundan e'tiboran 30 kunlik muddatga vizasiz rejim belgilandi. Bu 15-may kuni qabul qilingan. 2025-2026 yillarda sayyohlar oqimini keskin ko'paytirish va turistik xizmatlar ko'lamini jadal kengaytirish orqali turizmning iqtisodiyotdagi o'rni va ahamiyatini oshirish chora-tadbirlar to'g'risidagi Prezident farmonida belgilandi. Farmonda 2025-yil yakuniga qadar turizm sohasining asosiy maqsadli ko'rsatkichlari etib quyidagilar belgilangandi. Jumladan, respublika hududlariga 15,8 million nafar xorijiy turistlarning safarlarini tashkil etish, turizm xizmatlari eksportini 4 milliard AQSh dollariga yetkazish, ichki turizmni rivojlantirish hisobiga 40 million va mahalliy sayyohlarning hududlarga safarlarini tashkil etish, qo'shimcha 378 turoperator faoliyatini yo'lga qo'yish. 2025-yil iyun oyidan O'zbekiston bo'ylab sayohat qil dasturini amalga oshirish uchun har oy 2 haftasining shanba va yakshanba kunlari oila va jamoa bilan sayohatga chiqish kuni etib belgilanadi. Endi yo'llarda chiziqni bosganlik uchun kameralar jarima yozmaydi. Avtomobil yo'llarda harakatlanish tartibini yanada takomillashtirish, haydovchilarga qo'shimcha qulayliklar yaratish hamda ularni qiynab kelayotgan muammolarni bartaraf etishga qaratilgan hukumat qarori qabul qilindi. Qarorga muvofiq joriy yil 1-iyundan boshlab yo'l chiziqlarini bosish, qoidabuzarlik sodir etish holatlarini maxsus avtomatlashtirilgan foto va video qayd etish dasturiy texnik vositalari orqali qayd etishga yo'l qo'ymaydi. To'xtash chizig'i, stop liniya bundan mustasno. Ya'ni haydovchi chiziqni bosib olsa, bu qoidabuzarlik fotoradar yoki videokamera orqali qayd etilmaydi. Demak, avtomatik ravishda jarima yozilmaydi. Lekin yo'l-patrul xodimi tomonidan aniqlanganda qoidabuzarlik o'rnatilgan tartibda rasmiylashtiriladi. Endi yo'llarda faqat kechasi ta'mirlanadi. 1-iyundan boshlab shaharlar avtomobil yo'llarida ta'mirlash yoki yo'l chiziqlarini chizish bilan bog'liq ishlarni soat 07:00 dan 21:00 ga qadar amalga oshirishga dam olish kunlari, shuningdek kechiktirib bo'lmaydigan alohida holatlar bundan mustasno yo'l qo'yilmaydi. Ta'mirlash va yo'l chiziqlarini yangilash ishlari endi kunduzi emas, faqat kechasi yo'llardagi harakat kamaygan vaqtda amalga oshiriladi. Haydovchilar uchun jarima ballari tizimi 1-iyundan kuchga kiradi. O'zbekistonda yo'l harakati qoidabuzarliklarini jarima ballari asosida baholash tartibi joriy yilning 1-iyundan kuchga kiradi. Bu O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 6-may kuni qabul qilingan yo'l harakati qoidabuzarlarini jarima ballari asosida baholash tizimini joriy etish to'g'risidagi qarorda belgilangan. Qarorga muvofiq jarima ballari haydovchilarga nisbatan faqat yo'l-patrul xodimlari tomonidan rasmiylashtirilgan jarimalar asosida avtomatlashtirilgan tartibda inson omilisiz e-jarima moduli orqali hisoblash boriladi. Avtomatlashtirilgan foto va video qayd etish moslamalari orqali aniqlangan qoidabuzarliklar uchun jarima ballari yozilmaydi. Bu masala kameralar qayd etgan qoidabuzarlik vaqtida avtomobil ruldagi shaxsni identifikatsiya qilish imkoniyati yaratilgandan keyin ko'rib chiqiladi. Ichki ishlar vazirligi hukumatga bu borada xulosa kiritishi kerak. Shuningdek, 12 oy mobaynida yo'l harakati qoidalarini buzmagan haydovchilarga rag'batlantirish tariqasida keyingi davrda qoidalarni birinchi marta buzganligi uchun jarima ballari hisoblanmaydi. Haydovchiga jarima balli yozilgandan keyin u 6 oy davomida boshqa qoidabuzarlik sodir etmasa
Uning jarima ballaridan ikkita jarima balli chegirib tashlanadi. Haydovchining hisobidagi jarima ballari 12 oy ichida 12 ballga yetib qolsa, tegishli hujjatlar sudga inson omilisiz avtomatik yuboriladi va haydovchi esa SMS orqali xabardor qilinadi. Sud bunday haydovchilarni 6 oydan 3 yilgacha muddatga haydovchilik guvohnomasidan mahrum etadi, deyiladi xabarda.